Adasi, O? oyijon telefon qilyaptilar. Labbi onajonim. O'g'lim, bugun kela olasanmi? Yo, qachon bo'lsa ham faqat bugun bora olmayman. Bugun juda ham muhim uchrashuvim bor. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar, xo'p? Xo'p, mayli. Ona, faqat bugun emas, lekin boraman, va'da beraman. Bu loyihamga ketadigan xarajatlarni hammasini qog'ozga tushirib qo'yganman. Keyin uzr. Ishchi guruh ham tayyor. Faqatgina investitsiya kirgizish kerak. Shunga siz bilan hamkorlikni yo'lga gaplashib ola qoling. Yo. Voy. Uzr. Hech narsa qilmadimmi sizga? Yo. Voy. Nima bo'ldi? Kuydi shekilli. Maylimi qo'ng'iroq qilsa? Mayli. Mana, Kechirasiz. hech qisi yo'q. Telefon qilganingizda ko'tarmadimmi? Demak, muhim uchrashuvda bo'laman. Qayta telefon qilaverganingizdan telefonimga suv ham to'kib yubordim. Kuydi. O'zim qo'ng'iroq qilaman. Bezovta qilmay turing, onam iltimos. Qaray ishiga. Voy, 3 dan oshdi-yu, o'zingiz qaray qoling. Necha? Uch yarim? Yarim kechasi kim bo'ldi endi bezovta qotgan? Yaxshimisan, bolam? Ona? Voy, tinchlikmi? Nima qilib turibsiz? Kiring ichkariga. Keling. Qani? Kiring uyga. Bezovta qildimi? Endi yarim kechasi kelibsiz, bezovta qildingiz. Tinchlikmi o'zi? Tinchlik. Bundan 28 yil oldin, xuddi shu vaqtda sen ham meni bezovta qilganding. Bugun tug'ilgan kuning. Shuning uchun kechgacha kutdim. Telefoningni ko'tarmading. Uni ustiga telefoning ham kuyib qoldi meni deb. Mana shu telefonni senga olib keldim, bolam. Yo. Ol. Bu suvda ham ishlaydi, sinmaydi ham. Lekin onani ko'ngli juda ham nozik bo'ladi. Agar u sinsa, joyiga qaytara olmaysan. Omon bo'l. Shoshmang, ona. Ona. Shoshmang. To'xtang, onajon.